o'tgan asrda leninni stalinni uni izdoshlarini andaza qilib oldik zo'r berib maqtadik davomli qarsaklar chaldik oqibat nima bo'ldi ularni vatanfurush ekanliklari xoin qattol ekanliklari xalqni boshiga zulm va sitam yog'dirganliklari xoin ekanliklari bilindi avlod o'tdi andaza va o'rnakni o'shalarga qarab olgan avlod o'tib ketdi demak noto'g'ri andaza olingan ekan noto'g'ri o'rnak olingan ekan o'rnaklardan olingan o'rnak ham noto'g'ri ekan chiroyli maqola chiqdi stalin qatag'onlari qo'shtirnoqda yosh unsurlardan vrachlar ishlarigacha degan uch to'rt betlik maqola dahshat stalin deb million odam o'lib ketdi ikkinchi jahon urushida stalinni dohiy deb xalqlar xaloskori deb ancha muncha odamlar o'tib ketdi odamlarga o'rnak noto'g'ri berildi bu narsa ularni qurbon qildi dunyolarini ham oxiratlarini ham alloh panoh bersin mana bu maqolani o'qisangizlar o'qisak bilamiz stalin qanday insonlarni qurbon qilgan qanday qonxo'r vahshiy bir odam bo'lgan uni odam deyishga inson ba'zida tili bormaydi o'qiylik har ikki yilda bir qatag'on